Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va bo'lajak obunachilar, YouTube'dagi eng zo'r va eng foydali kanalga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Abdurashid Mahmud foydali ne'mat TV kanalida. Bugun sizlarga namatakning foydalari to'g'risida ma'lumot berib o'taman. Ushbu video ma'lumotni boshlashdan va sizlardan kommentariya, like, podpiska hamda qo'ng'iroqcha tugmasiga bosishni kutib qolaman. Inson sog'lig'ini asrash kasalliklarini oldini olishda tabiat ne'matlari ichida oddiygina namatak shipponikning qanchalar foydali ekanini ko'rgan har bir kishi Alloh odamlarning shifo topishlari uchun hamma narsani yaratib qo'yganiga to'la amin bo'ladi. Namatak mevalari tarkibida juda ko'p miqdorda vitamin C, to'rdan 8%gacha, ba'zan 18%gacha boradi. Gruppasi karotin bilan bir qatorda flavonoidlar, qand, organik kislotalar, olma kislotasi 1.8%dan 2%gacha, limon kislotasi esa 2% atrofida bo'ladi. Pektin va oshlovchi moddalar, likopin va riboksantin, shuningdek kaliy, temir, manganez, fosfor, kalsiy, magniy tuzlari bor. Meva urug'larida vitamin E mavjud. Namatak mevalari xalq tabobatida qadim zamonlardan beri ishlatib kelinmoqda. Uning mevalaridan tayyorlangan damlama o't kesili, jigar, o't qopchasini yallig'lanishi, ichak, buyrak, qovoq kasalliklarini davolashda foydalaniladi. Shuningdek, namatakning mevasi asosida tayyorlangan qaynatma qon to'xtatuvchi, isitma tushiruvchi omil sifatida iste'mol qilinadi. Namatakning faqatgina gul va mevalargina shifo baxsh bo'lib qolmasdan, balki uning barglari asosida tayyorlangan qaynatma me'da og'riqlariga nafli hisoblanadi. Bu ne'mat shunchalik foydali, shifobaxsh va zarur ne'matki, uning bitta o'zi butun boshli dorixona o'rnini bosishi mumkin. O'tmishdagi va hozirdagi xalq tabiblari kitoblarida namatakning o'nlab shifobaxsh xususiyatlari keltirib o'tishgan. Ulug' olim va tabib Abu Ali ibn Sino ta'rifchi namatakning barcha turi tozalovchi va suyultiruvchi xususiyatiga ega. U quloqdagi qurtlarni o'ldiradi, quloq shang'illashi va g'uvillashiga, tish og'rig'iga foyda qiladi. Yovvoyi xili peshonaga chaplansa, bosh og'rig'ini bosadi. Uning barcha turlari burun teshiklaridagi tiqilmalarni ochadi. U tomoqdagi va bodom simon bezlardagi shishlarga ham foydalidir. Namatak guli mevasi urug'i bargi va ildizi xalq tabobatida qadimdan beri keng qo'llanib kelinyapti. Mevasidan tayyorlangan damlama va qaynatmalar xalq tabobatida o't kesili, o't qopchasining yallig'lanishi, meda ichak, buyrak, qovoq kasalliklarini davolashda ishlatiladi. Uning mevasi tanaga quvvat bag'ishlaydi, modda almashuvini yaxshilaydi. Yong'oqchalari esa buyrak va siydik yo'li kasalliklarini davolashda, siydik haydash uchun ishlatiladi. O'simlik ildizidan tayyorlangan damlama va qaynatma xalq orasida me'da va jigar kasalliklari kuni esa yaralarga davo sifatida qo'llaniladi. Namatak mevasining qaynatmasi, ya'ni sharbati xalq tabobatida juda ko'p kasalliklarni davolashda tavsiya etiladi. Sharbat olish uchun uning mevasidan 10-15 tasini olib yuvib tashlanadi va sirli idishda 10 daqiqagacha qaynatiladi va tindirib iste'mol qilinadi. Namatak damlamasi tayyorlash uchun esa yarim litrli termosga 4-5 ta namatak mevasidan solib, ustiga qaynagan suv quyasiz va bir kecha qoldirib, keyin ertalab suzib olasiz. Damlama ovqatdan 20 daqiqa oldin kuniga 3 mahaldan ichiladi. Mazkur damlama butun tanaga quvvat beradi, uning chidamliligini oshiradi, yo'talni ketkazadi, hazm yo'llari yallig'lanishini davolaydi, jigar og'rig'idan xalos qiladi. Og'iz bo'shlig'i shamollaganida u bilan bir necha bor g'arg'ara qilib tashlansa foydasi tegan. Ayollarda uchraydigan bachadondan qon ketishi kasalligida namatakni uzoq qaynatib sharbati ichiriladi. Mevasi qaynatilgan suvda a'zoni yuvish ham foyda beradi. Qonni davolashda ham namatak qaynatmasi eng yaxshi davo sanaladi. Unda bemorga choy qilib ichirib, qon tozalanib, yanada qutuladi. Yaraning tez etilishi uchun esa uning shirasini surtganman. Sovuq mijozli va qon bosimini past bo'lgan bemorlarga namatak damlamasi eng shifobaxsh choy o'rnini bosadi. Qattiq sovuqda qo'l, oyoq va boshqa a'zolarni shamollatgan kishilar uning qaynatmasini tez-tez ichib turibsa, tanani qizdirib, zaharli moddalarni peshobga haydaydi. Ko'z shamollab yoshlanganida shapaloqlansa yoki govmijja chiqsa, namatak qaynatmasi bilan ko'zini ko'p yuvish tavsiya etiladi. Ushbu video ma'lumotimiz foydali bo'lgan bo'lsa, like, kommentariya, podpiska hamda qo'ng'iroqcha tugmasiga bosishni kutib qolaman. Keyingi sonlarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.